İslam mutedillik dini. Allah Teala Müslüman ümmetinin sıfatı hakkında Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinde kuydakilerini aytadı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike cealnâkum ummeten vesatan litekûnu şuhedâ'a alennâs وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Şunindek sizlerine adamlar üstüden güvah buluşunuz ve Peygamber sizlerinin üstünüzden güvah buluşu için orta millet kıldık. Allah Teala bu ayet-i kerimede Müslümanlarını orta ümmet kılgenine elan kılmakta. Biz orta deb tercüme kılgen Arapça söz vasat deb ataladı ve yaxşı, orta, merkez, mutadil ve adaletli manalarını anglatadı. Ortanın yaxşı deyilayotganligiga bois şu ki, çetler çet bo'lgani uchun ham her xil ta'sirlarga ko'p uchraydi ve buzilishi ehtimoli ko'proq bo'ladi. Ammo orta buzilmay yaxshi holicha qoladi. O'rtaga adolat ma'nosini berilishining sababi esa o'rta atroflarga nisbatan bir xil turadi. Bir tomonga og'ib adolatni buzmaydi. O'rtaga mu'tadillik ma'nosining berilishi ham shunga o'xshaydi. Ulamolarimiz o'rta ummatning yana ko'p va ulkan ma'nolarini anglatishini keng va batafsil bayon qilganlar. İslam ümmeti hakikatten tola manada orta, mu'tadil ümmettir. Orta degende yaxşilik ve afzallik manasını hem, mu'tadil ve adaletli manasını hem ve nihayet hissiyatta ortalik manasını hem düşünülebilirdi. İslam ümmeti itikad ve tasavvurda orta, adaletli ve afzal ümmet hisoblanadi. Başka bazı ümmetlerge okşap ruhi tarafge ağıp gitmeydi. Ya ki yine başkalarge okşap fakat maddi nerselerge yine itimat kılmaydı. Belki insan tabiatge karab, hem ruhi hem maddi cihetge ortaca, adaletli, mutadil ve en afzal münasebette boladı. İslam ümmeti tefekkür ve his duygu babıda hem orta. Adolatli va afzal ummatdir. Bilib olgan narsalarinigina mahkam tutib, undan boshqa ma'rifat va tajribalarni rad etib yuboradiganlardan emas. Yoki aksincha, duch kelganning ortidan ergashib, taqlid qilib ham ketavermaydi. Balki mu'tadillik bilan o'z qoidalariga to'g'ri kelgan ilmiy izlanish va tajriba orqali boshqalar erishgan yutuqlarni ham e'tirof etib, ulardan foydalanadi. Islom ummati tartib-intizomda ham o'rtacha, adolatli va afzal ummatdir. Unda hayot faqat his-tuyg'u, vijdon va odob-axloq orqali tartib-intizomga solinmaydi. Yoki xudosizlar tuzumidagidek, faqat kuch ishlatish, turli jazolar orqali tartib-intizomga solinmaydi. Balki insonning ma'naviy tarbiyasini kuchaytirib, odob, axloq, taqvo, halollik masalalarini ongi, aqli va vijdoniga singdirish bilan birga hukmini ham ishga soladi. Chunki hamma ham ruhiy, vijdoniy yo'l bilan tuzalib qolmaydi. Islom ummati aloqa va bog'lanishlarda ham o'rta, adolatli va afzal ummatdir. Xudosizlar tuzumidagi kabi emas. Ya'ni jamiyat shaxsning huquqlarini paymol qilmaydi. Kapitalistik tuzumlar kabi ham emas, shaxs jamiyatning huquqlarini paymol qilmaydi. Balki alohida shaxslarning haq-huquqlari va vazifalari bor. Ayni chog'da jamiyatning ham haq-huquqlari va vazifalari bor. Islom ummati makon jihatidan ham o'rta ummat hisoblanadi. Uning qiblasi boshqacha qilib aytganda dini markazi yerning kindigiga joylashgan, sharq va g'arb,
shimolu janubning o'rtasida. Islom ummati zamon jihatidan ham o'rta ummat hisoblanadi. Alloh taolo insoniyat unib o'sib, boladek o'smirlik va yoshlik davrlarini boshdan o'tkazganidan so'ng voyaga yetganda islomni yuborgan. Endi insoniyat qarab qiyomat qoyim bo'lguncha bu ummat o'rtalik holida unga guvoh bo'lib turadi. Islomda hatto mol-u pul sarflashda ham mu'tadil bo'lish yo'lga qo'yilgan. Alloh taolo Qur'oni Karimni Furqon surasida mu'min musulmonlar haqida marhamat qilib aytadiki: "Vallazina iza anfaqu lam yusrifu va lam yuqtiru va kana bayna zalika qawama." Ular infoq qilganlarida isrof ham va xasislik ham qilmaslar. U ikki orasida mu'tadil bo'lurlar degan. Arab tilida infoq, nafaqa iboralari mol pul sarflash ma'nosini anglatadi. Bizda birovga sadaqa qilish, ehson qilish ma'nosida ishlatish odat tusiga kirib qolganligi oyatni noto'g'ri tushunishga, xayr ehson sadaqa qilganda mu'tadil bo'lish kerak-u, boshqa vaqtlarda nima qilsa o'zi biladi degan xayolga olib kelmasligi lozim. Musulmon kishi mol pul sarflashda doimo mu'tadil bo'lishi kerak. Hech qachon mol-u dunyoni isrof ham qilmaslik kerak va haddan tashqari xasis bo'lib, zarur joyga va kerakli miqdorda sarflashdan bosh tortmaslik ham kerak. Islomda shaxsiy mulkchilikka keng yo'l ochib qo'yilgan. Shu bilan birga kishilarga shaxsiy mulkni havoyi nafsiga binoan tasarruf qilishga ham yo'l qo'yilmaydi. Avvalo, bu mulkni goh gunoh ishlarga, harom xarishga ishlatish man qilingan. Shuningdek, ma'lum mulkni behuda sarflashga isrof nomini berib, musulmonlarni isrofdan qaytarilgan. Ma'lum mulkni behuda, noo'rin sarflaydigan odamni safih, esfas deyiladi. Kim safih bo'lsa, mahkamaning hukmi ila uning ma'lum mulki to'xtatib qo'yiladi. Kerakli bo'lganda ma'lum miqdori beriladi, qolgani saqlab turiladi. Bu bilan barobar o'ta xassis odamga qarshi chora ham ko'riladi. Bola chaqasidan, nafaqasidagilardan qisib, ularga haqlari darajasida sarf qilmasa, mahkama haqlarini olib beradi. Islom bu dunyo va oxiratga bo'lgan munosabatda ham mu'tadillikni yo'lga qo'ygan. Alloh taolo bu haqida Qur'oni Karimning Qasas surasida quyidagilarni aytadi: وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ وَاللَّهُ senga bergan narsa bilan oxiratni izlagin. Bu dunyodagi nasibangni ham unutma. Alloh senga yaxshilik qilganidek, sen ham yaxshilik qil. Yer yuzida buzg'unchilikni izlama. Albatta Alloh buzg'unchilarni suymas. Alloh taolo bergan mol-u dunyoga qanday munosabatda bo'lish kerakligi ushbu oyati karimada o'z aksini topgan. Musulmon bonda qo'liga mol-u dunyo tushganda o'zini xuddi shu oyatga mos tutmog'i lozim. Alloh senga bergan narsa bilan oxiratni izlagin. Musulmon odam avvalo Alloh bergan mol-u dunyo bilan oxiratni izlashga intiladi. Ya'ni mol-u mulkni shariatda ko'rsatilgan, oxiratda foyda beradigan joylarga sarflaydi. Harom xarish, gunoh, fisq-u fujur va behuda ishlarga sarf etmaydi. Chunki behuda ishlarga sarflangan mol-u dunyo bu dunyoda ham va u dunyoda ham foyda bermaydi. Aksincha ikki dunyoda ham ziyon keltiradi. Lekin musulmon odam oxiratini o'ylab, bu dunyosini tark qilib, unutib ham yubormaydi. Bu dunyodagi nasibangni ham unutma. Bu dunyoda ham yaxshi yashab, Alloh bergan mol-u dunyodan halol yo'l bilan takabburlik qilmay foydalan. Alloh taolo halol pok rizqlarni bandalar foyda, huzur va lazzat olishlari, so'ngra ularni bergan zotga shukr qilishlari uchun yaratgan.
ana shunda tavozuli, shirin va baxtli, saodatli holga erishiladi. Alloh senga yaxshilik qilganidek sen ham yaxshilik qil. Halol, pok mol dunyo Allohning bandasiga bergan hadiyasi va yaxshiligidir. O'sha ilohiy ne'matdan bahramand bo'lgan har bir banda boshqa odamlarga ham yaxshilik qilish kerak. Turli sabablarga ko'ra noqulay iqtisodiy holatga tushib qolgan birodarlariga yordam berishi, beva bechora faqir miskinlarning holidan xabar olishi, musulmonlar manfaati yo'lida xayrli ehsonlar qilishi shu jumladagi ishlar qatoriga kiradi. Yer yuzida buzg'unchilikni izlama, albatta Alloh buzg'unchilarni suymas. Mol-u dunyoga quvonib, unga ishonib, buzg'unchilik, fasod ishlarga berilish hech to'g'ri kelmaydi. Alloh buzg'unchilikni xush ko'rmaydi, shuning uchun ular ikki dunyoda xorizor bo'ladilar. Islom dinining mu'tadilligi keng ma'noda shomil bir mu'tadillikdir. Inson hayotining barcha sohasida, e'tiqodda, ibodatda, muomalatda, hamma narsada mu'tadil bo'lishga chaqirilgandir. Hattoki musulmon ulamolari barcha masalalarni muhokama qilishda xoyrul umuri avsatuha degan shiorni qabul qilganlar. Ya'ni ishlarning yaxshisi o'rtachasidir. Ana shu ma'noda mu'min musulmonlar keng tushunchaga ega bo'lishlari va dinlarini mu'tadil, xayr, yaxshi din ekanligini ta'limotidan o'zlari bahramand bo'lib, o'zgalarni ham bahramand qilishlari kerak.